diyor, onu hava sanaması kafir oldu. Baba diyor ki, hava sanak oldu. Şimdi buradan diyor, kuşlar buradan diyor, zina buradan hava sanak oldu. Hop, şimdi kafir buradan diyor. Ve baba diyor ki, şimdi bu pası, ne nikahı pası kadar. Hop, halal sanası bil ittifak kafir buladı. Halol sanasa bil ittifoq kofir bo'ladi. Kofir bo'lganda xotiniga taloq tushmaydi. Fasx bo'ladi. Fasx. Taloq tushib sanoq sifatiga ketmaydi u. Fasx bilan taloqni farqi bor. Xotini bilan o'rtasida nikohi ko'tarilib qoladi. Keyin u tavba qilsa, istig'for aytsa, o'sha eski nikohi nikohga davom etaveradi. Bu masalada, aleyküm selam. Talak sanoqiga kiradi deb o'ylab, ko'pchilik biroz anaqa qiladi. Uch marta kufr kalimasini aytib qo'ysa, xotin uch taloq tushib qoladi deb o'ylaydi. Talak emas bu, fasx masalasi bo'ladi. Shunda nikohni yangilab qo'yish kerak? Yo'q, yangilamaydi. Tavba qilsa, musulmon qaytsa, nikoh yangilamaydi. Azıbır Müslümanlar bir sektörlerde azab olup gitip oladı. Yine yana alımlarımız zaten kim düşündür işçilerden kim yana kayıt attı. Bunlar bu nasıl nasıl oynası kanatlanmak bunlar. Ha, özü o şey talak nikah meselesi talak lafzı bilen raci'i boyun talak meselesi var. O sanakı ötedigen. At-talak marraten fe imsakun bil ma'ruf ev tasrihun bil ihsan. Bu taloq lafzi bilan bo'ladigan narsa. Lekin bir odam dindan chiqib, oilasi bilan bir oilasi bilan nikohlanganida, musulmon bo'lganda, birdan oilasi bilan dindan chiqdi-da, yana qaytadan tavba qilib kirsa, avvalgi nikohi nikoh deydi. Lekin bu yerda ixtiloflar bor. Siz aytayotgan gapda ham ixtiloflar bor. Ya'ni bir odam fasx qilsa nikohini qaytadan qilib qo'ysin degani. Faqat sanoqqa o'tmaydi degan ma'noda ixtilof yo'q. Fasxmi, sanoqqa o'tmaydi. Ikkalasi birdaniga nasroniy bo'lib, birdaniga musulmon bo'lsa, bular nikohga ta'sir qilmaydi. Bunda ittifoq bor. Lekin yana bitta gap bor. Masalan, ikkita nasroniy hali musulmon bo'lmagan, nikohi bor. Er-xotinning nikohi bor nasroniy diniga ko'ra. Ular birdaniga musulmon bo'lsa, birdaniga musulmon bo'lsa, nikohini yangilaydimi desa, shart emas. Nimaga? Shar'u man qoblana, shar'u lana. Ularni nikohi bizda ham nikoh. Ularda ham xuddi o'sha guvoh bor, ularda ham xuddi o'sha ijob qabul bor, shunga o'xshagan. Endi dini idora, ya'ni dini idoraning ulamolar kengashi bunaqa masalalarda zajir yo'lini tanlashlikni tavsiya qiladi. Zajir yo'lini olib kirib, ularni tushuntirishlar olib borib, ish manaqa rasvo qilsan qilib, zajr qilish yo'llarini qiladi. Buni endi ulamolar o'zi hal qiladi. Bu yerda fiqh masalasida ham ancha peshqadamlar o'tiribdilar. Men ixtilofli masalalar sifatida gapiryapman. Bu ma'noda meni gapim fatvo sifatida emas. Xato bo'lish ehtimoli ham ko'p. Faqat buni hodisaga qaraladi. Umumiy qoidalar shu. Birdan chiqib, birdan kirsa nikoh qolaveradi. Tavba qilsa inshaalloh avvalgi nikoh nikoh bo'laveradi. Yangilash shart emas. Lekin o'zi alohida chiqib kirsa, o'zi alohida chiqib kirsa, balki unga zajr qilish kerakdir.